qabul qilingan qonun asosiy maqsadi bu davlat qarzini boshqarish va umuman davlat qarzini qanday biz mamlakatimizda tartibga solish to'g'risida qoidalar to'g'risida qabul qilingan qonun. Qonun asosiy maqsadi bu birinchidan bizning mamlakatimizni xalqaro reytinglarda o'rnini ko'tarish, oshirish, ikkinchidan xalqaro va milliy investorlarning ishonchini mustahkamlash va uchinchidan oddiy va londa tilda shu to'g'ridan to'g'ri amalga oshiriladigan qonunni qoidalarini belgilab berish. Asosiy maqsadimiz bu birinchidan shu bizning mamlakatimizga investitsiyalarning oqimini oshirish va bizning milliy investorlarimizni shu qonun orqali investitsiyalarni jalb qilishda faoliyatini mustahkamlash. Davlat qarzini maksimal hajmi belgilanyapti. Bu yalpi ichki mahsulotga nisbatan 60% hajmi belgilanyapti. Undan tashqari shu jarayonni boshqarishda qanday bosqichlar bo'lishi mumkin? Turli vakolatli organlarni o'zini vakolatlari belgilanyapti va eng asosiysi hukumat va Oliy Majlis Qonunchilik palatalariga shu davlat qarzini boshqarish to'g'risida ma'lumotlarni doimiy ravishda kiritib, bizning deputatlarimiz shu jarayonda bevosita qatnashib, biz parlament nazorati orqali shu jarayonni tartibga solishga o'zimiz hissamiz qo'shamiz.